Hala ko'rguncha bo'ldimi? Abdullah, shochkele. Maskiyami? Kechi ko'rdi. Taxlab ana chetlariga boy anaqa bannerlar qo'yib chiqishotdi. Kecha o'yin bo'ldi 35-dan. Молодежнимы? Ertaga sen bormading nazar chemida. Ha, Sirojdin ham bor, chek yo'q. Bugun kim? Ha, Baravik ham uchi qoladi. Ali tesi. Qo'shodiyam o'shadan chek qoladi, kidagi. Chek. Baravik ham bo'ladi. Hello, Alo, qarang, uzilib qolmadimi? Ketyaptimi? Hadi. Hadi. Hadi.
Oh, this is the last one.
Boshqatdan kiring. Birinchidan keyin uzilib qoldi, boshqatdan yoqardi. Penaltilar seriyasiga boradimi deyman-da. Urib qo'yishi mumkin. Tashvor bo'l. Gadi!
مالك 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 تجانم ليش كان قديما خش خش حتى مشان المسار Buraya geçme gel. Ettim. Peki ettim şuraya hemen. Ha? Hadi. Hadi. Oraya posta çek. Toshkent yutish kerak-ku finalga chiqish uchun. Toshkent hali yutish kerak-ku finalga chiqish uchun. Ha, yaxshi niyat bilan. To'g'ri. Thank you.
Sal bor, bosib kirib pastroqdi. Ayni kim berdi? Aburga qara, Sadiq, Mahmud. Qo'yma! Qo'r! Ya kallasiga sakla, undan botmaydi-ku. Yo'ni gaplashaylik. Rostlin dotiladi. Yo'ni gaplashaylik, futbol madaniyatidan chiqmaylik bolalar. Yaxshi, davay, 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 davay. Baro, havonga takravar, hozir. Rohit, last joyda turdi, Rohit. Akkuratliroq bo'linglar, ey, baraka topib ko'ray. Chabon, chabon. Paxtachisiga o'rnan ber, ey. Men ey, sal bo'ldi. Mira, Misha qaytdi, Rashid. Qaytdi. Kechirim so'ra, yaxshi, kechirim so'raydi. Telefoning ketdi. Telefon qo'y. 97 330 26. 330 23 69. Алло. Алло. Добрый день. Да, да, да. Я с телефона прямой эфир вижу из-за этого. Не могу брать. Это Ташо был Фергана. Фергане 4-2 выигрывает уже. Нет. Нет, нет. Че? Че случилось? Стой, момент! Стой, момент! Стой, момент!
تو هم چه تفن اوز دیم کرکوری هم آزه؟
Bu yutaşı ağırı değil mi? Çoray finalde kesin. Ha, keçi gülen. Koy bölüyor mu? Bitti Toshkin vilayeti bilen ne kanı kiyo? Horazın var. Töş oynuyor. Finalisi var. Oynuyor. Gördünüz mü çıktı mı? Sağ penaltı var. Bir taşı öğretti bu. Çünkü keçi uygulamadı. Birinci oyun geçip görüşüyor şu. Keçi nasıl tuttum bu? Ne var mı? Çıkıştılar bu gün. Toshkent viloyatining o'yini kerakmi? Primaya qo'ydim. Buni hal qilaman. Ham primaya ham chempion bo'laman. Bor yo'qani, bor yo'qani. Otash qana qochib yotsa, mana shu o'rtada. Sadrik orqaga yotmadan bosish kerak oldiga qarab. Avza, avza. Mutat bor mutat. Yo, moy olish kerak bor. Tashlama, tashlama. Qarshi kelma. O'g'il, ana de. Kelma. Toshkent shahar. Surxondaryo buni. Hey!
Ketdi. Kim endi? Kim? Kim so'rayapti? Prima ketdi. Ha, ko'rayapti odamlar. Kira.
Mahmud, ketyapti mi? Bro.
Hoş. Bemaş silkan srochniy tefa kanaliga qo'yib yuborgan. Silkasan.
ekkandi, pay ko'rdi ekkandi, yaqinlashmoqda. Qasa, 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 yo'qda, yo'qda. Qaradi yo'q. Hadi, sayin, sayin. Qani ketdan ey. Bira! Mahmud. Etuar. Baba. Tashan. Yaqinlashing. Yaqinroq, Qo'rqmay tushmaysan. O'g'lim. Siz uchun prime efir yana o'qib berdim, do'stim. Mamir, prime efir. Sirkasini olib tashlab yuborasan TFdan. Albatta, bilasiz, siz uchun hammasini hal qilamiz. Hadi.
Да. Не знаю. Ребятам кому-то 500 попал, кому-то как. А? А, ну, если по протоколу, тогда меньше попадет. Я не знаю, там сколько. Нет. Не знаю. Возможно. Ага. Ага. Хорошо. Я вместо кого-то еще приходил. Почему вчера созванивались же? А я не видел. Ну. Я знаю. Да-да, Азамат, ты звонил, я с ним пообщался насчет этого фильма. Да-да-да. Да-да. Ага. Ну, как освобожусь, перезвоним где-то через 5-10 минут. Давайте. Я про это не могу. А? Ричард. Саня, ты что ли? Ko'rgan kuningni hisoblagan. Kuning. Kuningi 100 ming so'mdan, de. Bo'ldi shu vreme. 33 minut ketdi. 33 ketdi. Ha, shuni tamom. Ha? Shuni tamom bo'ldi 33 minut ketdi, ha? Qara olmaydi. Qadi. Sharofa. Yo'q, qo'rqma. Bo'ldi. Sharofa, Azo Chabot ayiga bo. Chabot. Bu nashito saqlayib. Azo sayiga bo Chabotdi. Yavaş.